shu yerda o'tirgan jurnalistlar ham, blogerlar ham bilib qo'yish kerak yuridik tomondan. E'tiroz qayerdan keldi? E'tiroz aynan kommentariylardan keldi, izohlardan keldi. Va ertaga chiqamiz, falon joyi portlatib yuboramiz degan gapni ko'rsa, prosta o'tib ketmaydi hech kim, hamma o'chiradi. O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha hech narsa bo'lmaydi. Hech qanaqa javobgarlik yo'q. Qachon javobgarlik kelib chiqadi? Qachonki sizga rasman ogohlantirish kelsa, falonchi kommentariy qoldirgan falon xarakterdagi terrorizm, ekstremizm, haqorat, tuhmat va hokazo. Mana shu o'chiring degandan keyin siz o'chirmasangiz javobgarlik kelib chiqadi. Aynan. Prokuratura yozishi mumkin, davlat organi yozishi mumkin, o'sha fuqaroni o'zi yozishi mumkin. O'rtoqlar, sizlarni manba postinglarda, manba joyida terrorizmga oid narsa bor ekan, o'chirib qo'yinglar deyishim mumkin. Kerak, akini ishlatgansiz? 3ta ishlar. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlar, 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlarning rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada zotatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz. Shu yerda o'tirgan jurnalistlar ham, blogerlar ham bilib qo'yish kerak yuridik tomondan. Haqiqatan masalan tuhmat va haqoratni e'lon qilish bilan bog'liq qismiga hech qanaqangi hech kim menimcha e'tiroz ham bildirmadi. Ya'ni kimdir qaysidir ommaviy axborot vositasi yoki bloger kimgadir tuhmat qilsa, kimnidir haqorat qilsa ochiq unga nisbatan javobgarlikka tortilishi mumkin degan gapga menimcha hozir ham hech kim e'tiroz bildirmasa kerak. Bu normal qonun, hamma joyda bor qonun. Biz o'ylab topmaganmiz, kecha bugun bo'lmagan. Hamma bunga rozi menimcha, kimdir hech kim norozi bo'lmasa kerak. E'tiroz qayerdan keldi? E'tiroz aynan kommentariylardan keldi, izohlardan keldi. Izohlarni tozalash, ya'ni izohlarda o'sha qonunda bir nechta sanalgan joyi bor. Adliya vazirligi ham eslatdi haqiqatan. Terrorizm, diniy ekstremizm va hokazo, milliy, irqiy hamma narsa kim ko'rib, menimcha normal odam u bloger bo'ladimi, u ommaviy axborot vositasi bo'ladimi, ko'rsa o'chiradi. Va ertaga chiqamiz, falon joyi portlatib yuboramiz degan gapni ko'rsa, prosta o'tib ketmaydi hech kim. Hamma o'chiradi. Hamma o'chiradi yoki seni onangni unaqa desa, ko'rgan odam o'chiradi buni. Hamma o'chirib kelgan. Yaxshi, xo'p. Mobodo o'chirmasa nima bo'ladi? Ko'rmay qolgan bo'lsa, mana mana shuni. Nima bo'ladi degan savol. Mana mana shu probel joyi. Mana shu joyi bor. Mana shu joyi. Ya'ni hammamizda majburiyat bor ekan, yaxshi, o'chirish majburiyati doimo qarab tur. Xo'p, vudruk o'chirmay qoldik. Nechidir soat qanaqadir intervallar haqida gapirishyapti. Soat emas, haftalab deylik. Hamma misol uchun kunuzda 10 ta toqqa chiqish emas, ishlab o'tiribdi. Toq birinchim, hammasi ishlab o'tiribdi, tahririyatda. Lekin 10 ta misol uchun bir 5 ta katta sotsialni setda sahifasi bor va har 10 minutda bittadan xabar joylab turadi. Bu juda ham katta abyom. Hammasini abyomni qamrab ola olmaydi. Ishlab o'tirib turmas, to'q qo'yinglar, hamma ishlab o'tirib. Ko'rmadi, o'chirmadi. Bir hafta, ikki hafta o'tib ketdi, uni tepasidan chunki juda ham ko'plab komment qoldirilganligi uchun ko'rmay qoldi. Nima bo'ladi degan savol. O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha hech narsa bo'lmaydi. Hech qanaqa javobgarlik yo'q. Qachon javobgarlik kelib chiqadi? Qachonki sizga rasman ogohlantirish kelsa, falonchi kommentariy qoldirgan falon xarakterdagi terrorizm, ekstremizm, haqorat, tuhmat va hokazo. Mana shu o'chiring degandan keyin siz o'chirmasangiz javobgarlik kelib chiqadi. Aynan. Ungacha o'chiring degan kim? O'chiring deb istalgan odam men ham so'rashim mumkin. Bu faqat agentlik emas. Prokuratura yozishi mumkin, davlat organi yozishi mumkin, o'sha fuqaroni o'zi yozishi mumkin va o'sha fuqaroga aloqasi bo'lmagan men yozishim mumkin. Xat yozamanda, hurmatli kunuz, sizni men oddiy как гражданский позитsiyada nuqtai nazardan kelib chiqib, boshqa foydalanuvchilar aytishi mumkin. O'rtoqlar, sizlarni manba postinglarda, manba joyida
terrorizmga oid narsa bor ekan, o'chirib qo'yinglar, deyishim mumkin. Men hech kimga aloqam yo'q deb tasavvur qilinglar. Xo'p, men aytdim, ogohlantirdim. Kunuz administrator o'qidi, lekin o'chirmadi. Men kunuzni sudga berishim mumkin. Men hech kimman, agentlik ham emasman, prokuror ham emasman. Hech kimman. Men sudga berishim mumkin. Ko'rsataman, men kunuzni ogohlantiruvdim, lekin ular haligacha turibdi. Tushunyapsizmi? Ya'ni ogohlantiruvchi aynan bir kishi emas. Ziddiyat qachon tug'iladi? Ziddiyat faqatgina tuhmat yoki haqoratda tug'ilishi mumkin. Terrorizmda ziddiyat tug'ilmaydi. Ya, bu terrorizmga chorlov emas. Bir joy portlatib yuboringlik desa, ya, bu normal yozgan, samimiy yozibdi. Unda bo'lmaydi. Tuhmat va haqoratda bo'lishi mumkin. Ya'ni bu tuhmat emas, bu haqorat, falonchi poraxo'r mendan pora olgan degan gap tuhmatmi, tuhmat emasmi siz bila olmaysiz. Faqat shundagina ziddiyat kelishi mumkin. Milliy separatizm va hokazolarda qanaqa, misol uchun, voy, falonchi uyg'urlarga o'lim deb yozgan bo'lsa, ya, bu normal yozibdi, o'rtoqlar. Bunaqangi samniyada bo'lmaydi hech qachon. Faqatgina bitta joyda tuhmatda bo'lishi mumkin. Haqoratda ham deyarli bo'lmaydi, haqoratda ham qanaqa mol desa, men haqiqatdan mol edim deb qolishi mumkin, lekindir. O'shanda bo'lishi mumkin. Atak onangni unaqa-bunaqa degan bo'lsa, bunda ham samnini yo'q, qanaqadir spor yo'q, yo men buni haqoratni hisoblamayman demasa kerak sog'lom odam. Shunaqangi tasavvur paydo bo'ldiki, biz ko'rsak, ko'rmasak javobgarlikka tortilar ekanmiz degan joy bor edi. Ya'ni o'sha ogohlantirish qismi aytilmagani uchun esterlikka kelib chiqdi va ya'ni misol uchun men bir hafta, 10 kun, bir oy ko'rmay qoldim-da, xabarim bo'lmagan, men javobgarlikka tortilmayman. Mana shu joy eng muhim. Bu, ya'ni men aytayapman, majburiyatni buzish javobgarlikka olib kelmaydi. Qachon chora ko'rishingiz mumkin bo'ladi? Umuman, nafaqat siz, boshqa organlar ham. Yana qaytaraman. Agar ogohlantirishdan keyin reaksiya bermasa, chora ko'rish mumkin. Hali ogohlantirish kelmaganiga har kuni chunki har kuni yoziladi, kommentariy har soatda yoziladi, u har minutda yoziladi. Siz kunuzga, misol uchun yoki qalampiriga yoki xabaroz daryo'zga bir yilda kommentariylarni o'chirish bo'yicha 2858 ta ogohlantirish jo'natdik. Falon kommentariylarni o'chiringlar deb shuncha 2000 ta xat jo'natdik. Demak, kunuz yomon ishlayapti degan ma'no kelib chiqmasligi kerak. Bu 2000 ta bu normal holat. Ularni javobgarligini belgilaymiz. Lekin biz kunuzga 2000 ta ogohlantirish xati jo'natuvdik, o'chiringlar deb. No, o'sha ma'lum bir asosga ega bo'lganlar, no, shundan 1500 tasini o'chirdi, lekin 500 tasini o'chirmadi. Mana bu javobgarlikka olib kelishi mumkin. Katta rahmat sizga, deyman. Ancha ishni yengil qilib berdingiz.